Shu vataningizdan, o'z nomingizdan, uy-joyingizdan, ota-onangizdan, sevgi-yoringizdan mahrum bo'ldingiz. Axir kichkinaligimdan menga aytardingiz-ku, butun hayotim barbod bo'lgan deb. Shu vatanda jang qildingiz, qon to'kdingiz, azob chekdingiz. Xo'sh, vataningiz nima berdi sizga? Vatanam onaday. Undan tama qilish gunohi azim. Vatan mana bu moviy osmon, mana bu yer, mana bu oqib turgan soy, mana bu keng dala. O'g'lim, balki sen haqdirsan. Lekin hayotimni vatanim barbod qilmadi. Zamon shunaqa edi. Endi armonim yo'q.